Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari hamda Koreya zavodlarini kuzatib, kelajakda men ham zavod qilaman, kimlargadir ish beraman deb niyat qilib, Koreya zavodlari YouTube kanalidan qaysidir men yoqtirgan sohadagi zavod chiqib qoladi. Shu bola o'sha zavodni video syomka qilib menga ko'rsatadi. Keyin trassaga chiqaman, shovqin bo'lib ketadi. Xullas, hozirgi bu zavodimiz press zavod. Qanaqadir tunkalardan nimalardir zapchastini yasaydi. Direktori 2-3 ta zavodni bitta qilgan ekan. Sandwich panellar orasiga steklovatani qo'yib, tunkani orasiga steklovata qo'yib, devorga o'xshagan narsa yasaydi va press. Ben şunca karınızı içine telefon falan kırıp video koydum. Thank you.
Orası nükle tekniği yok. İkka, hambon gugyeong hago. Nükle tekniği yok, gogiso. Pali pali hago. Koyi kınnasoyo, han şigan namasoyo. İndi mi gansı? Yoş böyle dedi. Boş geç kaydı. Molla buyurdu ki çetellik bitti. Bitti ama iki de işçi arbayt kılıyordu. Namaste. Bu narsa nima desangiz? Hozir biz qilayotgan ishimiz shu tunkaga mana shu narsani qotirib berish. Everyday yogi laniya, yogi. Maja ya maja. Yogi only era bhai. Yogi. Maja ya maja. Bu bola aytibdi ki, kuniga bunaqa yengil ish qilinmaydi. Ani preslarda og'ir ko'tarish ham mumkin, yashiqdagi temirlarni ko'tarish ham mumkin, har xil ish qilish mumkin. Bugun faqat arbayt, ya'ni bir kunlik ish bo'lganligi uchun shunaqa ish buyurdi dedi. Shu bizning mahallamiz. Mahallamizdagi zavodda video syomka qilish uchun bir kun ishlab berdim. İş jarayonini videoga ola olmadim. Xullas. Xullas, bu direktor aytadi, ozgina gaplashgandim. Qanday bu zavodni shundoq katta zavodni qilding desam, boshida birovni zavodida ishlaganman deydi. 10 yil davomida hunar o'rgangan ekan. Keyin 10 yil to'plagan puliga bitta kichkina stanoga olib turib, uyida xotini bilan birga ish boshlagan ekan. Xotini bilan birga ish qilib, oradan ozgina vaqt o'tib, yana ozgina pul to'plab turib 2-ta, 3-ta stanok, 4-ta, 5-ta stanok qilib oxiri shunaqa darajaga erishgan ekan. Hozir oilaviy ishlar ekan. Qizi, xotini, direktor Sajan o'zi. Qarang, gap yo'q. Yana undan tashqari 5-6 ta odamga ish bergan. Siz ham niyat qilingki, shunaqa ishlab chiqarish qilib, kimlargadir ish berib, o'zimizni vatanimizda nimalarnidir ishlab chiqarib chetga kamroq chiqib chiqsagan faqat sayohat uchun chiqadiganlardan bo'laylik. Videoni oxirgacha ko'rganingizlar uchun rahmat. Sog' salomat. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni va atrofingizdagilarni ehtiyot qiling.